O'zbekiston Respublikasining 2023 yil 31-oktyabr kunidagi O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksiga hamda O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonuniga asosan Jinoyat kodeksi va Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga bir qator o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Jumladan, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 47.8-moddasi bilan to'ldirildi. Unga ko'ra, 2 yoki undan ortiq xotin bilan er-xotin bo'lib yashashni targ'ib qilish, ushbu mazmundagi qarashlarni, g'oyalarni yoki chaqiriqlarni tarqatish, shuningdek, bunday xatti-harakatlarni rag'batlantirish, bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravaridan 30 baravarigacha miqdorda jarima solishga yoki 15 sutka muddatgacha ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi.